Assalomu alaykum hammaga. Savollaringiz bo'lsa beraverasizlar, boshlaymiz nasib qilsa, xudo xohlasa. Primoy tugagandan keyin ko'rayotganlaringiz bo'lishi mumkin, aytib o'tib ketib qolaman. Bu video mana shu davriy sistema mavzumizning masala qismi hisoblanadi, ya'ni test qismini ishlaymiz. Bu nazariy mavzu bo'lganligi uchun alohida bitta video chiqarib o'tirmadim, chunki mavzuda deyarli hammasi to'liq tushuntirilgandi, lekin baribir yana bir bor hammasini tushuntirib berib qo'yay degan maqsadda bu videoni olamiz. O'zi hozir ko'rayotganlar uchun o'zi bu mavzuni o'tib tugatganmiz. Endi savollaringiz bo'lsa bemalol berib ketaverasizlar, mana shu davriy sistema va davriy qonun bo'yicha ketma-ketlikda tushuntirib ketaveraman. Savollarni o'qiyman. Muhimlik darajasi, ya'ni tushuntirilishi kerak bo'lgan savol bo'lsa tushuntirib o'taman. Agar tushuntirilishi kerak bo'lmagan savollar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kitobda nazariy tayyor yozilgan bo'lsa, ularni tashlab o'tib ketaveramiz. Kelishdiga. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Birinchi mana shunga aniqlik kirita olaylik. Agar ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, plus qo'yinglar. Demak, eshitilyapti. Demak, boshladik. Men aytib ketaveraman, tushuntirib ketaveraman. Sizlarda savol bo'lsa, yozib ketaverasizlar, kelishdiga. Ya'ni bitta-bitta tushuntirib ketaveraman. Savollaringiz bo'lsa, to'xtatsanglar, qaysi joyga kerak bo'lsa, orqaga bitta qaytamanda yana davom etib ketaveraman. Chunki men gapirayman hozir, sizlarga bir 2 yoki 3 sekunddan keyin eshitiladi. Ya'ni sal oldinga o'tib ketib qolishim mumkin. Tasvir xira ko'rinayotgan bo'lsa 720p qila oladigan bo'lsanglar tiniqlashadi. Mana 3 ta nuqta turibdi, yo telefonlaringizda chekkasida yoki bo'lmasa pastki qismida, shunda kachisva degani bor. Sizlarda 144 yo 240 bo'lib qolgan, shuni 720 qilib qo'ysanglar ancha tiniq ko'rinadi. Kelishdigan boshladik unda. Demak, 22 savolda aytdilar, lantan qanday element hisoblanadi? Mana davriy sistemani ochamiz. Ya'ni ko'rsatib berish kerak, ko'pchilik mana shu yerda ikkilanib qoladi. Hozir bir daqiqa. Hozir. Demak, mana davriy sistema ochdik, mana lantan turibdi, to'g'rimi? Lantan D elementmi, F elementmi? Lantan D element. Chunki sababi mana lantan D orbital bilan tugayapti, ya'ni oxirgi elektron D orbitalga kelib joylashgan. Shu sababli lantan D element hisoblanadi. Kelishdiga? Demak, lantan D element hisoblanar ekan. Keyingi savol, ya'ni to'g'ri javob C javob bo'lar ekan. Keyingisi elementlarning xossalari, ya'ni 23-savol, davriy ravishda takrorlanishning fizik ma'nosi nimadan iborat? Demak, A javobda yadro zaryadining davriy ravishda takrorlanishi, atom massasining davriy takrorlanishi, tashqi elektron pog'onasidagi elektronlarning soni davriy ravishda takrorlanishi, elektron pog'onalar sonining davriy takrorlanishi. Qaysi biri davriy ravishda takrorlanadi? Ya'ni boshida kichik yo katta bo'lib, oxirida yo shuni teskarisi bo'ladi. Ya'ni boshida katta bo'lsa, davrni oxirida
kattalashadi. Programma birinchi marta nima qilganimga, stream qilganimga salgina qiynalayman. Ya'ni mana e'tibor beradigan bo'lsa, ya'ni o'tkaza olmay qoldim, 23-chi savol shunaqa edi. Ya'ni qaysi biri davriy takrorlanadi? E'tibor beradigan bo'lsanglar, A da aytibdi, yadro zaryadi. Yadro zaryad to'xtovsiz ortadi. Mana 3 4 5 6 7 8 9 ketyapti. 10 11 12 13 14 15 16 17 to'xtovsiz ortayapti, to'g'rimi? Yadro zaryadi. Demak, bu davriy ravishda emas. B da atom massasining davriy takrorlanishi. Atom massa ham davriy takrorlanmaydi. Ya'ni davr boshida kichik bo'lib, oxirda baland, ya'ni kichik baland bo'lmaydi, to'xtovsiz ortib boradi. Bu ham demak, davriy ravishda takrorlanmaydi. Keyingisi tashqi elektron pog'onadagi elektronlar sonining davriy takrorlanishi. Tashqi elektron pog'onadagi elektronlarning sonining davriy ravishda ortib borishi. Demak, mana shu javob bo'lar ekan. Qaraydigan bo'lsak, davriy ortib boradi. 1 2 3 4 5 6 7 guruhiga qarab 8 bo'ladi va yana qaytib keladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 va mana bu katta guruhlar, katta davrlarda sal boshqacharoq bo'ladi. Ya'ni bu yangi davriy sistemada o'zi, ya'ni EUPAC tomonidan qabul qilingan davriy sistemada sal boshqacharoq joylashgan, ko'rgan bo'lsanglar. Bunda mana 1 2 keyin mana bu keladi 3 4 5 6 7 8 bo'lib davriy ravishda boshdan oxiriga boshdagi kichik bo'lib oxirigacha ortib boradi. Programmaga ozroq chalg'ib nima qilib xayol programmada o'lib qolyapti. Demak, to'g'ri javob 23-savolda C javob bo'lar ekan. Keyingisi 24-savolda aytayapti. Katta va kichik davrlar bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Kichik davrda faqat S va P elementlar, katta davrda esa bundan tashqari D va F elementlar joylashgan. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi. Buni bilasizlar, adashmasam, mavzuda ham aytib o'tganman. 25-savolda 1-8 gruppaning asosiy gruppachi elementlari qanday oilalarga kiradi? 1-8 gruppaning asosiy gruppachi elementlari S va P elementlar joylashgan. Ya'ni 25-savol A javob bo'ladi. Buni o'tkazib olaylik hozir. Keyingi savol. Quyida keltirilgan elementlardan qaysi biri D elementlar oilasiga kiradi? Buni topa olasizlar. Ruh bo'ladi. 27-savolda davriy sistemada aktinoidlar qanday holatni egallaydi? Davriy sistemaga qaraysizlar, aktinoidlar qanday holatni egallaydi va qayerda joylashgan degan savol bo'ladi. Holati bu davriy sistemada aktinoid, ya'ni davriy sistemani ochadigan bo'lsanglar aktini qayerda joylashgan bo'lsa, o'sha holatni egallaydi. Aktinoidlar qayerda joylashgan deb savol beradigan bo'lsa, davriy sistemadan tashqarida alohida joylashgan deb aytiladi. Chunki ular F elementlar hisoblanadi. Demak, bunda to'g'ri javob bo'ladi 27 da. Aktini demak 7-chi davr 3-chi guruhda joylashgan. Demak, 7-chi davr 3-chi guruh A javob bo'ladi. Ya'ni mana shu holatni egallaydi. 28-savolda lantanoid va aktinoidlar davriy sistemada qaysi davr va nechanchi gruppada joylashgan? Bunda ko'rayapsizlarmi? Joylashgan deyapti. Bunda holatni egallaydi deyapti. Bunda joylashgan. A joylashgan desa, davriy sistemadan tashqarida deb javob berasizlar. Ya'ni hammasi davriy sistemadan tashqarida joylashgan bo'ladi 28. Menimcha javoblarda xato ko'p ketib qolgan. Bunisi lekin to'g'ri ekan. Keyingisi davom etamiz. 29-savolda litiydan neongacha elementlarning qaysi xossasi kuchayib boradi? Demak, litiydan neongacha so'rayapti bizada 29-savolda. Demak, metallik xossasi kamayadi, bilamiz, chapdan o'ng tarafga. Metalmaslik xossasi chapdan o'ngga ortadi. Oksidlovchilik xossasi chapdan o'ngga qarab ortadi. Demak, javob bizada 2 bo'lyapti, 3 bo'lyapti.
qaytaruvchilik bilamiz, davriy sistemada chapdan o'ngga qarab nima qiladi? Kamayadi. Maksimal valentligi ham orta boradi. Atom radiusi ise kamayadi. Bunu olmaymiz. 7 ionlanishin energiyasi ham orta boradi. Demak, to'g'ri javob bizda 2 3 5 7 bo'ladi 29-savolda. Keyingisi davom etamiz. 30-savol. 5-guruh bosh guruhchasidagi elementlarning vodorodli birikmalarining asoslik xossasi qanday tartibda ortib boradi? Buni mavzuda tushuntirganman. Demak, muhimlari bo'lsa ko'rib o'tamiz. Savollaringiz bo'lsa aytib ketsanglar, men o'shani tushuntirib berishga harakat qilaman-da, chunki o'zi o'sha uchun qilinayapti bu narsa. Ionlanish potensiali nimaligini bilasizlar? Ionlanish energiyasi ionlanish potensiali deb yuritiladi. Buni topib olasizlar, demak, keyingisida gidridlarning uchuvchan qaysilarining qattiq modda? Dastlabki guruh elementlari qattiq holatda bo'ladi. Ya'ni birinchi guruh, ikkinchi guruh qattiq holatda bo'ladi. Undan keyingi 7-chi guruhda esa uchuvchan birikmalar hisoblanadi. Ya'ni to'g'ri javob D javob bo'ladi bunda. Keyingisi 33-savolda element atomlarining radiusi davr ichida chapdan o'ngga qanday qarab qanday o'zgaradi? Ya'ni davr ichida chapdan o'ngga o'tganda buni topa olasizlar, radius so'rabdi. 34-savolda litiydan seziygacha o'tish tartibi, radius va suyuqlanish. Radiusi ham ortib boradi, suyuqlanish temperaturasi ham yuqoridan pastga qarab, ya'ni litiydan seziyga ortib boradi. 35-savolda quyidagi elementlarni ularning nisbiy elektromagnitligi ortib borish shart bilan joylashtiring. Buni joylashtirib bilasizlar. O'zi hamma savol oddiy bo'lsa edi. Savollaringiz bo'lsa, berib ketaveringlar-da. Bu hozir yana aytaman. Shu sizlarda chiqmay qolgan savol bo'lsa, o'shalarni tushuntirib beraman. O'zi bu bo'yicha savol deyarli bo'lmasligi kerak-da. Davriy sistema mavzusidan bulardan tashqari ham savol bo'lsa, javob beraman. Ya'ni mana shu joyiga tushunmayman desanglar, aniqlashtirib o'rgatib ketaman. Demak, 36, 37 hammasi mana bu ionlanish potensiali, nisbiy elektromagnitlik shularga doir ekan, bularni adashmasam hamma ishlab bilsa kerak. Chunki videoda to'liq tushuntirilgan bular. Savollaringiz bo'lsa beringlar, hech kim savol bermayapti. Ya'ni hozir qanaqadir narsa dars o'tib berilmaydi-da, sizlarda savol qolib ketgan bo'lsa shu mavzu bo'yicha, chunki bularni video qilib chiqarmaganman, testini shunga tushuntirib beraman. Так. Электромагнитлик атом радиусы. Кейин мана бунака 54-саволга ўхшаган саволлар учрап қолади. Яъни мана бунака elektronga e'tibor beramiz. Elektron formulasi deyapti bizada. Quyidagicha bo'lgan atomlarning qaysi biri metalmaslik xossasi kuchliroq? Buni davriy sistemadan qidirib topasizlar. Qaysi biri fotorga yaqinroq joylashgan bo'lsa, shuni metalmaslik xossasi kuchliroq bo'ladi. Lekin metallik xossasi har doim ham to'g'ri kelavermaydi davriy sistema bilan. E'tibor beramiz. Chunki biz aytgan gaplar, ya'ni metallik, metalmaslik, chapdan o'ngga, tepadan pastga degan gaplar borki, ya'ni tepadan pastga qarab ortadi metallik, misol uchun chapdan o'ngga qarab kamayadi metallik xossasi, to'g'rimi? Mana shu gaplar D elementlarga har doim ham to'g'ri kelavermaydi. Shu uchun metallik xossalarini iloji boricha bektifning aktivlik qatori bor, to'g'rimi? O'sha bo'yicha metallik xossalarini aniqlab belgilaganlaringiz ma'qul. Tushuntirdim-a? Ya'ni mana buni aytmay ketgan bo'lishim mumkin. Keyinchalik bu videoni skachat qilsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Hamma mavzularni shunday YouTube'da o'tkazish mumkinmi?
Vaalaykum assalom. Shu narsani o'ylab qoldim. Ya'ni savollar bo'lsa, savollarga javob berish tariqasida o'zi bu mavzudan deyarli savol bo'lmagan mavzuni o'zidan qilib qo'yamizda. Ya'ni qolgan mavzulardan qilsak bo'ladi. Misol uchun eritmani tugata olgandan keyin eritma bo'yicha savol javob, ya'ni shu ikkita uchta darsda bir qilib. Ya Otabek hormang. Rahmat. Keyingisi. Ha, testdan tashqari savollaringiz bo'lsa bo'ladi mavzu bo'yicha. O'zi deyarli bu yoqda hozir men yangi savol ko'rmayapman-da. Ya'ni o'zi bu mavzu bo'yicha savol bo'lmaydi. Sizlar savollaringiz bo'lsa javob beraman deb kirgandim-da asosan. Ya'ni buni o'tkazayotgandik. Ya'ni sizlar ko'rgansizlar mana shu darslarni nima qilib, keyin sizlarda savol paydo bo'lib qolgan bo'lsa, berolmay qolgan bo'lsanglar, hozir beringlar demoqchiman. Bularni tushuntirganman. Mana bu 72-chi savolga to'xtasak bo'lar ekan. 72-chi savolda aytayapti, Margensda birikmalari berilgan. Margensning ion radiusi, undan keyin ion zaryadi va birikmaning asosli xossasi qanday o'zgaradi? Birinchisi ion radiusiga keladigan bo'lsak, ionlarning radiusini mavzuda tushuntirib o'tganman, yana bir aytaman. Qanchalik ion, ya'ni o'zi element bo'ladi, to'g'rimi? Normal holatda. Qanchalik mana shu elementni ioni ko'p elektron olgan bo'lsa, shuncha radiusi ortib boradi. Qancha ko'p elektron bersa, shuncha kamayib boradi. Margensni birikmalariga qaraydigan bo'lsak, Margens plus 2, plus 3, plus 4, plus 6, plus 7. Bu qatorda Margensning oksidlanish darajasi ortib boryapti, ya'ni u kislorodlarga elektronni beryapti, ya'ni kislorod tomoniga siljigan. Shu sababli Margensning ion radiusi, ya'ni pluslik tarafga qarab ketgan sari nima bo'ladi? Mana biza kamayadi dedik. Shu uchun Margensning ion radiusi kamayadi, kamayadi. A yoki C javob bo'lishi mumkin. Keyingisi ion zaryadi. İyon zaryadı, mana ko'ramiz. Plus 2, plus 3, plus 4, plus 6, plus 7. İyon zaryadı ortayapti. Plus 2'den plus 7'ye qarab. Demek iyon radiusi ortadı bo'ladi va o'z bitta ajoyib to'g'ri kelib qolyapti va birikmalarning asos xossasi qanday o'zgaradi? Asos xossasi demak chap tomonga qarab kamayadi. To'g'ri javob A javob bo'ladi. Kimyoviy bog'lanishlar mavzusi nechinchi dars aka? Kimyoviy bog'lanishlar bundan keyingi mavzu. Ko'pchilik Telegram'da yozyapti, kiromatda. Hop, mayli. Keyingisi 73 elementlar tartib nomeri ortishi bilan qanday xossalar o'zgaruvchan davriy kuzatiladi? Buni hammasini tushuntirganman mavzuda. 74, 75, 76. Mavzu bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bemalol bersanglar bo'ladi. Demak, hammasi shunaqa savollar ekan. Kimda savol bo'lsa bersin, hech kimda savol qolmaganmi deyman hammada. O'zi bu mavzu bo'yicha kam savol bo'lardi. Nasib qilsa eritmalardan ham keyin savol javob qilamiz. Yonlanish energiyasi ham davriy bo'lishi mumkin. Albatta, yonlanish energiyasi ham davriy bo'ladi. Ya'ni davrda chapdan o'ngga qarab ortadi. Faqat unda yonlanish energiyasi nima deb ta'rif etishimiz kerak bo'ladi. Atomning tashqi qavatdagi bitta elektronni olish uchun sarflanadigan eng kam energiya bo'ladi. Ya'ni yonlanish energiyasi nima bo'ladi? So'nmaydi. Davriy bo'ladi. Nima elektronga moyillik davriy bo'lmasligi mumkin. Elektronga moyillik bu elektron olish qobiliyati, lekin u ham baribir davriy bo'ladi. Ya'ni davr boshida kichik bo'lib oxirigacha fitorgacha ortadi faqat. Inert gazlarda chunki nolga teng bo'ladi elektronga moyillik.
Elektronga moyillik haqida ma'lumot bering. Qarang, videoda tushuntirganman, yana bir tushuntirib o'taman. Elektronga moyillik bu nima? O'zi birinchi ta'rifini aytamiz. Normal holatdagi atomga, normal holatda atom turibdi, tasavvur qildingiz. Shunga bitta elektronni biriktirish natijasida chiqadigan energiya. Endi tasavvur qiling. Elektronga moyillik o'zining nomi bilan endi o'zimiz tilda osonroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, elektron olish qobiliyati. Qaysi guruhdagi elementlar elektronga kerak ko'proq? Bu ko'proq 7-chi guruh elementlariga to'g'ri keladi. 8-chi guruhda esa elektronlarga moyillik 0 ga teng. Chunki sababi ularda pog'onasi to'li bo'lgan. Pog'onachasi aniqroq. Shu uchun ularga elektron kerak bo'lmaganligi uchun 0 ga teng. Shu uchun 7-chi guruhgacha ortadi. Maslahatni mavzuni ko'ring, bu haqida ko'p gapirish kerak edi. Hozir buni o'shanda zo'r qilib tushuntirilganda, nima qopqoq bilan tushuntirib berganman. To'liq ko'rsangiz tushunib olasiz. Mana shu darsni nimasini ko'ring, mavzusini. Lantanoidlarda qanday bo'ladi ionlanish potensiali deb savol beribdi. Bu haqida aniq ma'lumotim yo'q, lekin biz aytgan tushunchalar, ya'ni hozirgi mana shu davriy bo'lgan hossalar asosan asosiy gruppacha elementlariga taalluqli. Yonaki gruppacha elementlariga taalluqli emas. Tushuntira oldimmi? Nima sigma pi bog'lanish baylanish bo'yinshada? Sigma pi bog'lanishda tushuntirib bering demoqchi bo'lgan bo'lsangiz, uni bog'lanish mavzusida tushuntirib berganman. Ionlanish potensiali bilan elektronga moyillik yaxshi tushunmayman. Videolarni ko'rib chiqdim ham. Sizga aynan qarang, osonroq qilib tushuntiraman. Elektronga moyillik bu elektron kerak deganda, ya'ni doska bo'lmasa sal qiyin hozir. Tushuntirib beraman. Nimaga o'tkaz olay ekranni doskaga? Mana e'tibor beringlar. Ionlanish energiyasi bor. Shunaqa bo'libdi savol. Ionlanish potensiali degani bu ionlanish energiyasi va elektronga moyillik bor. Biz davriy sistemadan oldin atom tuzilishida o'tib bo'lganmiz, buni to'xtalib o'tirmayman, ya'ni elektronlarning to'lib borish tartibi va pog'onalarda, pog'onachalarda qanday bo'lsa, elektronlar to'lgan holatda bo'ladi. Ionlanish energiyasini tushuntirib beraman. 1 2 3 4 5 6 7 va 8-chi guruh bor. Valent elektronlar sonini yozib chiqaman. 1-chi guruhda 1 ga teng, 2 da 2 ga, 3 ga 3, 4, 5, 6, 7, 8, to'g'rimi? Ionlanish energiyasi bu nima degani? Atomning tashqi qavatdagi bitta elektron olish uchun sarflanadigan eng kam energiya. Buni men nima misolda tushuntirib berganman, bilmaydi, qopqoq misolda bir bilsanglar qanaqadir o'yinlar chiqib ketgandi. Nomi ham esimdan chiqib ketdi qopqoqda. Moshin beramiz, nechtadir yig'sang degan o'yin bordi. Misol uchun 8 ta qopqoq yig'adigan bo'lsangiz, sizda moshin tayyor bo'ladi. Mana 4 8 ta bo'ldi. Ana endi tasavvur qiling. Mana bu o'rtoqlari 8 ta. Siz qaysi biridan borib elektronni so'raydigan bo'lsangiz, endi qopqoqda elektron misolda ko'ramiz. Kelishdiga? Men bu elektronlarni qopqoq deb aytaman, lekin siz elektron deb uni eshiting. O'rtoqlaringizdan bor, qaysi biridan so'rasangiz, sizga qopqoqni berib yuboradi. Bitta qopqog'i bo'lsa, bu endi qiziqish kechgan bo'lishi mumkin. Ikkita ham shunday. Sizga bitta ikkita qopqog'i bo'lsa, jalqa qilmaydi. Shunaqasiga qopqog'ini berib yuboradi. Ya'ni 1-2 guruhda elektronlarni olish osonroq. Shu uchun ularda ionlanish energiyasi kichik bo'ladi. Tushuntirildimi? 3 dan boshlab esa nisbatan qiyinroq bo'ladi. O'zi 3 ta qopqog' ishdimi? Bunda u endi yomonlamaymiz, o'zimga yoqmaydi. Ya'ni bir marta ichib ko'rganman, u endi ancha bo'lib qoldi. Ya'ni 3 ta unaqa ichimlikni ichgan odam o'zi u ichishni olmaganda aniq nimadir niyat borda o'zi, shu nima yutib olaman degan unda maqsad bo'lgan. Keyin shundan keyin 3 ta bo'lgan do'stingizdan so'rasangiz, yo o'zim qiynalib topayman. Keyin 4 ta bo'lgan, 5 ta, 6 ta, 7 ta o'rtoqlaringizdan borib so'rasangiz, o'zi bularda qopqoq to'lib borgan sari sizga berish imkoniyati kamayib boraveradi. Va 8 ta qopqog'i bor odamdan siz borib qopqoq so'rasangiz, beradi, nima deydi?
Ya'ni bunga siz bitta qopqoq olish uchun sal kamroq pul berdingiz, misol uchun 1 so'm berdingiz, berib yubordi. Bu uchun misol uchun ikkita qopqog'i bor odamdan ikkinchi qopqog'ini so'rasangiz 10 so'm misol uchun. 10 so'm demaylik, buni 3 so'm berdiz deylik. Uchta qopqog'i bor odamdan oxirgi elektronni e'tibor beramiz. Ya'ni oxirgi qopqog'ini so'rayapsiz. Uchinchi qopqog'ini so'ragan vaqtingiz bu misol uchun 100 juda ko'tarilib ketadi. Misol uchun 6 so'm so'radim. Yo aniqroq summalarda gaplashaylik. Mana bu misol uchun 1 million so'radi sizdan. Endi sal qo'polroq bo'lyapti. 3 million so'radi bunga. Bundan olmoqchi bo'lsangiz 5 million bersangiz beradi. 4'tan ise 7 million pul berseniz 4'üncü qopqog'ini beradi. Ya'ni oxirgi qopqog'ini. Bundan ham xuddi shunday 9 million. Keyin bundan 11 misol uchun. Bundan 7'nci qopqog'ini so'rasangiz 13 million. Ana endi moshin tasavvur qilamiz. Gentra bo'la qolsin 130 millionlik. Gentra. Ya'ni bu qopqog'ni yig'ib bo'ldi. Bunga kelyapsizda qopqog'ini ber desangiz bu nima deydi sizga? Yo'q, qopqog'ni sizga aytish mumkin bermayman deydi. Siz aytasiz. Pulini beraman deysiz. Bunga qancha bersangiz bu sizga qopqoqlarini beradi. Ya'ni faqat oxirgi qopqog'ini. Bunga 130 million taxminan 120 millionni beradigan bo'lsangiz, yo bo'lmasa 100 million atrofida beradigan bo'lsangiz, bu sizga qopqog'ini berib yuboradi. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? İonlanish energiyasi mana shu tashqi pog'onasidagi elektronni olish imkoniyati edi. Siz faqat elektronni olayotganda energiya sarf qilasiz. Bunda ise pul sarf qilinyapti. Shu bilan misolda ko'rasizlar. Ya'ni pulni energiyaga taqqoslaylar, mana bularni elektronga taqqoslaylar. Ya'ni qopqoq misolda tushuntirib berdim. Tushundingizlar deb o'ylayman yana bir marta. Ya'ni oxirgisi uchun sarflanadigan energiyaning eng kam miqdori. E'tibor beradigan bo'lsanglar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 da keskin farq qilmayapti. Ozgina ozgina 2 million 2 million farq qilyapti. Energiyalar ham xuddi shunday juda keskin farq qila olmaydi. Lekin mana bu 8-chi guruhga kelgan vaqtda 8-chi guruhdagi elementning tashqi pog'onasidagi oxirgi elektronni olish uchun juda katta energiya sarflaysiz. Xuddi mana bunda 100 million atrofida energiya sarflaysiz. Tushundingizlar? Ya'ni keskin ortib ketadi 7dan 8 ga o'tganda, lekin baribir davriy ravishda ortayapti. Ana endi elektronga moyillikni tushuntiradigan bo'lsam, elektron moyillik normal holatdagi atomga bitta elektronni birikishi natijasida chiqadigan energiya. Endi buni sal qopqoq bilan tushuntirish noqulay bo'lishi mumkin. Mana buni o'chirib turamiz. Ana endi. Bitta elektron kelib birikkanda ajralib chiqadigan energiya. Qachon atomga elektron kelib biriksa, katta miqdorda energiya ajralib chiqadi. Qancha elektroni ko'p bo'ladigan bo'lsa, o'sha orbitalda shuncha ko'p energiya ajratib chiqaradi. Misol uchun qaraydigan bo'lsak, birinchi guruh elementlarida bittagina elektron bor. Bunga deyarli elektronga moyillik 0 ga teng. Buni ham qopqoq bilan tushuntirib beruvdim. Mana endi esga keldi. Ya'ni qopqoq misolida tushuntirib beraman. Qaranglar. Endi bu sizsiz. Ya'ni sizsiz. Faqat elektronga moyillik. Ana endi elektronga moyillik deb o'rganmaymiz, balki qopqoqqa moyillik deb o'rganamiz. Ya'ni siz qopqoqqa moyilsiz. Lekin nechta qopqog'ingiz bor? Tasavvur qiling, bitta qopqoq bor sizda. Bitta qopqoq bor degani sizda, siz buni shunchaki qiziqishga emas, chanqaganingizdan chiz mumkin. Ya'ni qopqoq. Ikkita qopqog'ingiz bo'lsa ham, deyarli qopqoqqa moyilligingiz 0 ga teng. 3 ta qopqog'ingiz bo'lsa ham, borsa mana shu 3 ta qopqoq chiqangacha qopqoqqa moyilligingiz 0 ga teng. Ya'ni juda yaxshi ko'rsangiz ham, bu ichimliklardan 3 ta ichasiz, undan ko'p icholmaysiz da aniq. Chunki uni ichkiligi yo'q, to'g'risi. Shuning uchun 3 ta qopqog'i yiqqancha bu qiziqishga ichganingiz uchun sizda endi fanga qaytamiz. Elektronga moyillik mana shu birinchi, ikkinchi, uchinchi guruhlarda 0 ga teng bo'ladi. Tushuntirdimmi? Ya'ni bir elektronga moyillik 0 ga teng bo'ladi. Sababi burada qiyin. Chunki bular qopqoq misolida tushuntiradigan bo'lsam, ya'ni qiziqishga ichgan. Bularga qopqoq kerak emas o'zi. Keyingisi 4 dan boshlab o'zi qiziqish boshlanyapti degani, ya'ni qancha qopqoq ko'payib ketgan sari sizda ortib boravergan sari moyillik nima qilib boradi o'sha qopqoqqa? Ortib boradi. Chunki avtomobilga qarab ketyapsiz.
Ya'ni 4 dan 5 ga, 5 dan 6 ga, 6 dan 7 ga o'tgan vaqtda elektronga moyillik ortib boradi. Lekin 8 ga kelgan vaqtda sizda elektronga moyillik yana 0 ga teng bo'lib qoladi. Nima uchun 0 ga teng bo'lib qoladi? Chunki sizda nimalar to'li bo'ldi? Qopqoqlar to'li bo'ldi. O'zi siz molekulik bo'lib turibsiz. Sizga yana qopqoq kerakmi? Yo'q, bo'ldi. Shu sababli bunga elektron moyillik 0 ga teng. Chunki buni pog'onachasi to'lib bo'ldi. Elektronga moyillik ham, yonlanish energiyasi ham mana shu qopqon misolida tushuntirib berdim. Tushundingizlar deb o'ylayman. Yana kimda savol bo'lsa tushuntirib. Yonlanish potensiali bilan elektronga moyillik tushuntirib berdim mana. Feruza savol beryapti. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat.